Qadrdonlar, mana Andijondan Sher akamiz keldi. Qaynotani xabar olgani. Mana bu yoqqa to'xtaysiz. Nargis, o Nargis. Qaynotani uyiga keldik. Shogird Zuhurda. Mana qaynotani. Yangilik qilga tinch uy. To'satdan kirib boramiz. Qaynotani mazasi yo'q akalar. Olaman narsam. Operatsiya bo'lgandan keyin endi bu yog'iga yanvar oyida oyoqqa turadi. Ungacha uyda. Bugun 7 dekabr. Keling sherda. Voy qaynatam. Voy qaynatam edi ku. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz qaynota qani? Qaynotani qaranglar, o kelyapti. Granata otaymi qaynota? Tezlashib ketardi. Granat. O'ylama, o'ylama deysiz. Cho'chqa tortishingizni qarang, parovozga o'xshab. Uy, qaynota, ma, Zuhra. Sher aka. Ha. Stop qilma, yo'q. O'zingizchi? Kelyapmizda shu Andijondan mazasi yo'q deyordi. Tortishdan ko'ra bu hali beri ketmaydigan. Janozada o'tib bir oydan keyin ya shunaqa bo'lib qoldi deb yugurib keldi. Kepa kecha yurganmiz, Kecha yurganda edi. Ichkari kiringlar. Qachon ketasiz? Sizdan qachon qutulamiz? Ko'rdingizmi, qachon mendan qutulish kerak? Yo'q, bosim. Bilmabman, buzilib ketdi. Ha. Ko'chkaga ulangan bu. Bu anu nimada ha? Kanalizatsiya.